Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldim-da. Tushkunlikka tushmadim. Hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldim-da. Tushkunlikka tushmadim. Hali hayot oldinda. Jon geldinle yoldirma. Yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma, yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yorsiz qoldirdilar mi? Yorsiz qoldir. Salom Dinoza. Yaxshimisiz? Tushunmadim. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Bu nima muomala? Kamol endi biz bilan yashaydi. Aka, yo'q, aka. Aka, kecha suvga nima qo'shib bergandik? Men hech narsa qilganim yo'q. Qo'lga olasan-a? Siz hayotimga umuman aralashmang, tushundingizmi? Unday qila olmayman, uzr. Sen kimsan? Yo'limdan qoch dedim senga. To'g'ri. Men hech kim emasman. Faqat iltimos, o'zingizni bosing. Mardon, bu yer teşarini taklifiga nima deysan? Xo'jayin, menimcha hammasi joyida. Bos qo'yilib o'tiradigan joyi yo'q. Menimcha esa hali reja to'g'ri emas. Xo'sh. Nima? Siz ham qidirganingizni minnat qilyapsizmi? Ha? Qidirmang edi. Men ham opamga o'xshab o'lib ketsam farqi yo'q ekanda sizga. O'yitsiz. Soliha bilasanmi bu havoga nima yetishmayapti? Nima misol uchun? Petriko nimaligini bilasanmi? Nega bilmas ekanman? Yomg'irdan keyingi yerdan taraladigan hidni aytyapsiz. Qoyil. Shuncha odamga aytganini bilmasdi. Sen bilarkansan. Siz birgina yunoncha terminni aytyapsiz. Men umuman olganda astronomiyani ham yaxshi bilaman. Rostsan. Meni dadam. Dadam astronom olim edilar. Aqlimni taniganimdan beri menga ertak o'rniga yulduzlar haqida, koinot, galaktika haqida aytib berardilar. Qoyil. Hozir bo'lsa o'zimga kelishim bilan fazo haqidagi ma'lumotlarni o'qiyapman. Soliha, sendan bir narsa so'rasam bo'ladimi? Mayli, so'rayvering. Ota-onangga nima bo'lgan? Uzr, agar ko'ningni ortgan bo'lsam. Yo'q, uzr so'raydigan gap gapirmadingiz. Men baribir bu ahvolga nimaga tushib qolganimni sizga aytib berishim kerak edi. O'shanda akam maktabda edi. Men uyda ota-onam bilan birga edim. Dadam bilan birga o'ynayotgandik. Onam esa olmali pirog pishirayotgandilar. Hammasi yodimda. Hammasi. Uyimiz quvonchga to'la edi. Men juda ham baxtli qizaloq edim. Soliha. O'sha payt kutilmaganda eshik taqilladi. Qattiq-qattiq taqilladi. So'ng dadam eshikni oldiga bordilar. Keyin birdan eshik ochildi. Ikkita gavdali erkak uyimizga bostirib kirdi. Keyin ular ko'z oldimda dadamni ham, onamni ham. Soliha. Bu yo'q shart emas. Men tug'ma kasal emasman. Men o'sha voqeadan keyin umuman gapira olmay qoldim.
Keyin hatto oyoq qo'llarim ham ishlamay qoldi. Bo'ldi. Bo'ldi, Soyxa. Kechir. Yaringni yangilab qo'ydim. Xo'sh. Nima qilamiz? Uchamizmi? Qani? Qanotlarni yozamiz. Ketdik. Qani? Dilnoz. Voy. Siz nega keldingiz? Dilnoza qani? Dilnoza cho'ntagimda edi. Tushib qopti. Men sendan jiddiy so'rayapman. Ichkaridami Dilnoza? Dilnoza tashqarida. Tushunmadim. Ko'chaga chiqib ketdimmi? Gapirsang-chi, sendan so'rayapman. Siz kelganingizdan beri 16 ta savol berdingiz. Menga qarang, kimsiz o'zi? Nega men sizga javob berishim kerak? O'zing ham tanishganimizdan beri 26 marta kimsiz deb so'rading. Ha, yo'g'i. Sizga qiziqib ketyapman-da, yaxshi yigit. Ey, kesatmasdan gapir. Men sen bilan bu yerga gap sotib o'tirish uchun kelganim yo'q, tushundingmi? Yaxshilikcha, Dilnoza qayerdaligini ayt. Dilnoza yo'q uyda, keting. Ey, nima qilyapsan? Chiq dedim senga. Dilnoza. Nima karmisan? Dilnoza qayerdasan? Dilnoza yo'q deyapman. Shang'illamasdan gapir. Ovozingni o'chir dedim senga. Dilnoza qani? Uni ertalab dadasi olib ketdi. Bo'ldimi? Endi yo'qol. Boshqa seni ko'rishni xohlamayman. Men ham sen bilan boshqa ko'rishmayman degan umiddaman. Chao. Men ortiq chidolmayman. Menga yordamingiz kerak. Tushunarli. Ularni orasini buzamiz. O'zlarini oshiq jellari bilan sehrlaymiz. Faqat singlim, bu juda qimmat turadi. Tinchi desiz to'layman. Faqat. Faqat ta'sir qilsa bo'ldi. Shubhangiz bormi? Qo'lingizdan keladi. Siz meni aytganimni qaling bo'ldi. Biz tushundimi? Hali ham shubhalanyapsizmi? Mardon, sen men bilan yur. Seni yerteshar bilan uchrashtiraman. Xo'jayin, Mardon yerteshar uchun begona odam-ku. Yerteshar uchun begona bo'lishi mumkin. Lekin menga begona emas. O'tir. Xo'p bo'ladi. Menga
ko'rganingga qarab, seni Arslondan qarzing yo'qmi? Yo'q, xo'jayin. Nega unda senga qarashi boshqacha? Bilmadim, xo'jayin. Men Arslonga hech nima demadim. Mayli, u haqda o'ylama. Balki kayfiyati yo'qdir. Xo'jayin, yerta sharni oldiga borish rostdan ham noto'g'ridir. Eshitishim bo'yicha juda ham ehtiyotkor ekan. Yer teşarı masalası men bilan. Fakat men bilan maslahatlashadi. Seni o'zim bilan olganimmi? Sababi boshqa. Mirzani topish kerak. Bilasan Marslon nima qildi? Ko'ndiramagan turdi. Hatto hech qayerdan topolmabdi ham. Mirza nima? Ignami deb yo'qolib qoladigan. Sultan chiqqan dastavkaga yolg'iz o'zini qo'yaman. Keyinchalik u Baxtiyor qizi bilan birlashadi. Mirzaga ozroqdan bergandim. Endi topib bo'lmayapti. Meni bir taxminim bor, xo'jayin. Mirzani bir odati bor. Nima desam ekan? U agar o'sha odatini qumsab qolsa, faqat o'sha odat orqali topsa bo'ladi. Nima ekan o'sha odati? Odat bo'lganda ham shunaqangi odatki, qizlarga suyagi yo'q. Bir berilib ketsa, o'zini eplolmay qoladi. Xullas, uni topkunda vaziyatni tushuntir. Faqat roziqligin tushundingmi? Ha. Tushundim. Unda shu yerda tushib qol. Shu yerda to'xtat var. Tushunding, ha? Tushundim, xo'jayin. Bo'pti. Ha. Hayda. Menga ovoz kerak. Xo'jayin bu yerda yo'q edi. Nima gaping bor? To'xtab tur. Meni senga gapim yo'q. Xo'jayiningni chaqir. Xo'jayin bu yerda yo'q. Agar kerak bo'lsang, biz seni o'zimiz topamiz. Menga qara. Meni shaxsan ovozga gapiradigan gapim bor. Agar xo'jayining o'zgina bo'lsa ham mart bo'lganda, xotinlarni shuni qilib senga o'xshagan terminatorlarni orqasiga bekinmasdi. Og'zingga qarab gapir bo'lmasa. Nima qilasan bo'lmasa? Kekirtagini sug'urib olaman. Ey, sendaqalarni tomiring bilan qo'porib tashlashga kuchim yetadi. O'lingdan o'zingga yordam berish kelmaydi. Bu gapimni quloqingga sirg'a qilib taqib ol. Bundan buyoq xo'jayini o'zini himoyasini ko'proq o'ylasin. Alo. Bahrom, yaxshimisan? Jasmin, yaxshimisan?
Qalaysan? Sog'lig'ing yaxshimi? Menga hoziroq pul kerak. Pul? Jasmin, uzr, menda pul yo'q edi. Hammasini ishlatib qo'ygandim. Ishon menga, Bahrom. Ish bo'lganda men senga albatta qaytaraman. Yo'q, Jasmin. To'g'risi, menda pul yo'q edi. Aldama, Bahrom. Nahot endi senda pul yo'q bo'lsa. Qaytaraman dedim-u? Jasmin, pulim bo'lsa, sendan ayamayman. Uni ustiga bugun mashina murib oldim. Avariya bo'lib qoldim. Chunki ozgina qiynalib qoldim. Yo'q, hozir ahvoli yaxshimi? Ha, ancha yaxshiman, bo'ladi. Tirik qoldim, shunga ham shukr. Tushunarli. Shunga ham bo'pti, mayli. Xo'p, xo'p. Hali gaplasharmiz. Xo'p, bo'pti, sog' bo'l. Biz keldik. Kelinglar. Keldinglarmi? Ha, keldik. Solixa, yaxshimisiz? Charchab qolmadingizmi? Nimagadir boshim qattiq og'riyapti. Charchadim shekilli. Ha, bugun ko'p aylandik. Balki rostdan ham charchadandir. Bilmadim. Negadir boshqacha og'riyapti. Kim ekan? Davron aka. Uni nima gap bor ekan shu paytda? Alo. Alo. Assalomu alaykum, Davron aka. Qimadimi Solixa? Yo, gapiravering, uyda edim. Bezovta qilmadingiz. Ishdaman. Ahvollaringiz yaxshimi? Qo'l harakatlaringiz qanaqa bo'lyapti? Bilmadim. Hozircha hammasi joyida. Qo'l harakatlarim ancha yaxshi. Lekin oyog'im o'sha. Boshqa hech qanaqa yangilik yo'q. Tushunarli. Bo'lmasa, ertaga bir vaqt topib klinikaga kelib ketsangiz. Nimaga? Tinchlikmi? Ha, ha, tinchlik. Ertaga bir kelib analiz topshirsangiz degandim. Analiz yaqinda topshirgandim-ku. Nima, natijasi yomon chiqdimi? Qani menga berishi? Yaxshi. Shunchaki yana bir Assalomu alaykum, doktor aka. Telefonni bering menga. Hozir. Alo, eshityapsizmi? Eshitaman. Doktor aka, men Kamolman. Solixa, nega klinikaga chaqiryapsiz? Bilsak bo'ladimi sababini? Nega bo'lardi? O'zi har doim Solixa xon qabulimizga tez-tez kelib turardilar. Menga qarang, doktor aka. Bu umumiy gaplar. Konkret gapni gapiring. Telefonimni bering dedim sizga. Bering telefonimni. Alo, Davron aka. Ha, Solixa. Ertaga boraman. Mayli, xo'p, ko'rishamiz. Rahmat. Bo'lmasam, men ketdim. Sizlar yaxshi o'tiringlar. O'tirsangiz bo'lardi. Yo, rahmat. Sorry, xatinchilaymi? Nima bo'ldi sizga? Bilmadim. Hech narsa. O'zim xohlamasdan Kamol akaga qattiq gapirib qo'ydim. O'ylamang. Kechqisi yo'q bo'lib turadigan narsa. Malini terayotgandim. Yordam berasizmi menga? Mayli. Tani yuring. Ushlang. Ano oldim getoş. Qo'limni qo'yib oling. Sendagi keldim bu yerga. Og'riyapti. Yo'r oldim getoş. Qo'yib oling dedim. Yolg'onchi maraz odam ekansiz. Nega yolg'on gapirdingiz? Sizning maqsadingiz nima edi? Chiqqani, boshqa qaytib kelma bu yerga. Qani oldim getoş. Qo'yib oling dedim.
Turkiya. Qala. Men qilgan ishlaring uchun javob berasan. Yur dedim. Men buni shunday qo'yib qo'ymayman. Qo'yvaring qo'limdan. Qanicha yaxshilikcha. Bo'l. Qo'yvaring. Yo'qol. Sultanchik, mana bu qizni hozir o'ldirib qo'yaman. Olib ket bu yerda. Yana sizmi? Yana senmi? Yo'q, qo'yur. Men senga yordam beraman. Faqat sen menga ham yordam berishing kerak. Sen menga kerakli odamni chaqirib bera olasan. Yo'q. Nega? Chunki Dilnoz kela olmaydi. Uni fikricha, otasini topib kelishida men aybdor ekanman. Demak, kela olmaydi shunaqami? Chaqirgan bilan foydasi yo'q. Yaxshi. Bo'lmasang, o'zingga qara. To'xting. Nima? Bo'pti, chaqirib beraman. Yaxshi. Faqat 10-15 daqiqada kutib turasan. Men shundoq ish kerak ekraman u chiqaman. Mayli, faqat tezroq. Okay. Planimiz yer tesharga yoqdi. Faqat bitta masala bor. Menga qara, Arslon. Labi, eshitaman, xo'jayin. Bo'yningni ko'tar. Nega, xo'jayin? Ko'tar dedim. Taxtaga o'xshab qotib qo'yganmisan? Xo'jayin, nima qilmoqchisiz? Jim tur. Yo'q. Tinchlikmi, xo'jayin? Sendagilar to'g'ri kelmaydi. Nimaga? Bizga kirmoshnani og'ziga sig'adigan bola kerak. Mardonchi. Ya, ahmoq. Avsiyamiz-ku. Sen sig'magan joyga mardon sig'adimi? Assalomu alaykum. Va alaykum. Sultanchik, qayerlarda yuribsan? Kecha shu yerga chaqirtirgan ekansiz. Kutdim kelmadingiz. O'shanga xabar olgani keldim. Ish bor degan ekansiz. Yaxshi. Kelganing yaxshi bo'pti. Men ishlardan ortib kecha bu yerga kela olmadim. Senga ish ko'payadigan bo'ldi. Ha, o'zim ham shu masalani aytmoqchi edim. Nech kundan beri ishga chiqmayapman. Bu sen o'ylagan narsa emas. Yangi ish bor. O'zingga o'xshagan ishchan bolalar kerak. 3-ta 4-tasi bo'ladi. O'zing ularga bosh bo'lasan. Topa olasanmi? Faqat ishonchli bo'lish kerak. Topsa bo'ladi. O'zi nima ish? Nima ish deysanmi? Amir Olimxonni tillalarini topish kerak. Men faqat soqqal ishlarini taklif qilaman, bilasan-ku. Aka, soqqal ish bo'lsa, bolalarni topish muammo bo'lmaydi. Da. Maladets. Sizni bir kishi so'rab keldi. Kim ekan u? Ismini Baxtiyor deb aytdi. Baxtiyor? Hozir donobollarni topishga harakat qil. Sultan chiqsin, Arslonaga kuzatib qo'yadi. Sen bollarni yig'aver. Keyin narxini gaplashamiz. Meni bu yerda qiladigan ishlarim bor. Kuzatib qo'y. O bo'ladi, xo'jayin.
Konstantin. Abi. Sen bollarını tez roh yığın da. İşke kırışılır. Tirani. Kança tez bu seş ucu yakışı. Havay. Uzu mu? Ha, bura uzu. Yapsılap teşirip. Sekin çıkarı kapkır. Hobaladı. Hoca enkere versin mi? Ne maklefsiz? Sen kete ver. Bizi kapımız var. Bahtiyar. Kadeysan. Сколько лет, сколько зим. Qilganing bu? Nima demoqchisan? Ha, nima bo'ldi? Gaping bormi? Qo'lingni ber. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Rahmat, Baxtiyor. Yaq qo'ysang-chi, avas. Xo'sh. Nega kelding? Nega kelganimni sen yaxshi bilasan. Ochiqroq gapir. Bularni hammasi nima uchun? Avaz, qariya o'sha mavzuni davom ettirayotsanmi? Yos bo'lamasmiz-ku. Qanaqa mavzu haqida gapiryapsan? Gaplaringni umuman tushunmayapman. Hali ham o'zgarmabsan. O'sha marazligincha qopsan. Mendan yashirib orqadan ish qilishlaringni yig'ishtir, tushundingmi? Men seni orqangdan ish qilganim yo'q. Nimalar deb valdirayapsan? Qancha yashirsang ham, mana bu basharang seni sotib qo'yadi. Men seni oyog'im tagiga tiz cho'ktiraman. Sen ham meni bir paytlar hech narsasiz qoldirgan eding. Endi o'zing tiz cho'kasan. Kerak bo'lsa, Shohida bilan oralaringga. Shohidaga tilingni tekkizma. Qo'y bor, Arslon. Men seni o'rtur. Arslon. Arslon. Hojayam. Shur. Qara, fikrim o'zgarmasidan tezroq bu yerdan ket. Yo'qol! Yo'qol dedim! Sen bilan hali gapimiz tugamadi. Hali gaplashamiz. O'jen sizga hech narsa qilmadimi? Ey, sen qayerlarda yuribsan, Tonka? Senga nega pul to'layapman? Kechirasiz, xo'jayin. Cho'zing-chi? Qani? Qani? Nima qani? Va'da qilganingiz qani?
Avval natija ko'rsatishing kerak. Boshim og'rib ketyapti. Tezroq bering. Keyin chaqiraman Dilnozani. Avval Dilnoza. Keyin Nima? Siz dorini Dilnozaga olishmoqchimisiz? Ko'p valdiramagan. O'rtamizda tushunmovchilik bo'ldi. Men Dilnoza bilan gaplashib olishim kerak. Berasizmi yo'qmi? Beraman. Oldin sen gaplash. Chaqir. Keyin men ham o'z so'zimni ustidan chiqaman. Shoshma. Qayoqqa? Hozir qo'ng'iroq qilib gaplashib olay. Romeo, Julietta keladigan bo'ldi. Julietta keladigan bo'ldi. Qachon kelarkan? Gaplashdingmi o'zi? Ha, gaplashdim deyapman-ku. Bir soatda kelarkan. Bir soatda? Hmm? Unda kutamiz. Yo'q, yarim soatda kelib qolishi ham mumkin. Balki 20 minutda kelar. Bera qoling. Aniq gaplashdingmi o'zi? Ha, gaplashdim. Lekin sizni bu yerdaligingizni aytganim yo'q. Siz uchun dugonamni aldadim. Men uchun aldadingmi yoki suyunchisi uchun aldadingmi? Berasizmi o'zi yo'qmi? Kutamiz. Dilnoza kelsa, keyin. Alo. Alo. Baxtiyor, yaxshimisan do'stim? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Ishlaring tugab qoldimi? Ha. Uzr o'rtoq, esimdan chiqib qoldi. Mayli o'rtoq, bir gap bo'lar. Bo'tunda meni aytirgan joyga borib turaveraman. Xo'p, mayli. Menga qara, kelmayapti-ku. Kelmasa, qo'lidan sudrab olib kelmayman-a? Yana telefon qil kerak bo'lsa. Yana qildi deb men senga asabimni o'ynama, tushundingmi? Kelsa-kelsin. Asabim buzilishni boshladi. Bo'lmasa hozir o'zim ham chekishni boshlayman. Voy, ana, shunda vaqt tezroq o'tadi. Men qizlarni tushunmayman. Men Dilnozani samimiy yaxshi ko'raman. Lekin u bu narsani tushunmayapti. Mana men sizni tushunaman. Yo'q demang. Siz hech qiz bola bilan chekib ko'rganmisiz? Yo'q. Men buni bilaman. Ana o'shanda ikki tomonda haqiqiy dialog bo'ladi. Siz o'zingizni dardingizni gapirasiz. Men o'zimni dardimni gapiraman. Keragi yo'q.
bitta sinab ko'raylik, nima qipti? Ham depressiyadan chiqaradi sizni. Xo'pmi? Ko'p emas, ozgina. Shunaqa degan. Menga qara. Ha. Qizing qaytdimi? Ha, qaytdi. Otaningchi, xotining qaytdimi? U ham qaytdi. Uyingchi, uying qaytdimi? Uyda yashayapmiz-ku. Endi nima? Navro'zani qaytishini kutyapsanmi? Bu nima degani? A, bo'lmasa bunda odamga o'xshab gaplashib o'tirgan do'stim. Kelding, ko'rishding. Mana oradan bir soat o'tdi. Bir og'iz gap gapirgani yo'g'i. Tinchlikmi o'zi do'stim? Uzr Otabek. Hozir biroz xayolim joyida emas. Asablarim tarang bo'lib turibdi. Menga ko'p e'tibor berma, xo'pmi? A, hali senga ish bor degandi, nima biznes u? Klinika. Voy sen, Otabek. Menga qara do'stim, avval gapni eshit. Men 70% tikaman, sen 30% tikasan. Otabek, balki boshqa ish qilarmiz, o'ylab ko'r yaxshilab. Baxtiyor, menga seni miyen kerak. Men meditsinani tushunmasam. Sen bo'lsa oliy toifali vrachsan. Sobiq vrach. Shuning uchun meni asosan pullik tarafini hal qiling do'stim. Sen bo'lajak klinikamizni noyob tomonini o'ylab chiqishing kerak. To'g'ri. Men Gippokrat qasamini ichganman, lekin men bu kasbda biznes qilish uchun emas. Baxti. Qo'y senchi bunaqa gaplarni. Bu biznes degani faqat soqqa uchun emas. Ke, zo'r klinika qilaylik. Kerak bo'lsa, yurakni transplantatsiyasini qiladigan darajada bo'lsin klinikamiz. Nima deysan shunga? Uhu, transplantatsiya? He. Senga gapirish oson. Bu narsa qaynotamni eng katta orzusi edi. Ana, balki shu narsani sen amalga oshirasan. Baxtiyor, balki shu bahonada o'zingni kasbingga qaytarsan. Bilmadim do'stim. Taklifing yaxshi. Lekin men yaxshilab o'ylab ko'rishim kerak. Yaxshi. Faqat tezroq o'ylab ko'r do'stim. Mehmonxonang ketdi. Bu yoqiga oyoqqa turishing kerak. Zarina opa. Zarina opa. Zarina opa! Zarina opa, qayerdasiz? Zarina opa, iltimos, chiroqni yoqvoring. Zarina opa, qayerdasiz? Qo'rqib ketyapman. Iltimos, keling. Nima
نما بولد سالیخ خیر دیدیز داری نبا خیر دیدیز نما گه خادمی سیز دینچ لیما نما گه نما بولد چراک نیوک وارین نیچی چراک نیوک وارین التماس نما گه التماس اوپا جان چراک نیوک وارین خوب خوش نمی گپ تینچلیم گپرینچ یه من شکردم چشکی نمی در کرمیده دیسیز چون یه وقت مام بلمدم قد قرقب گیدم چون ده قرنگو جا دیکم من بیت حیوان تکلی حیوان منگه تگی مخشو بود قنجا خیده زمان کدمه ابتی کن قرقب گیدم یعنی نمالیخ کردیس؟ بلمدم تولو قسل آلمی ابمن خا کیین اطرافم ده ارکیکلر بارده ارکیکلر؟ یلان خوش خالد ده زرین اپا من بلن قولین التماس قرقب کتی ابمن یو سالیخا بود توش توش که نمالر کرمیده شونگی قرقب اترب سیزمن منم یالغزیادش که ارگن قولگن من سالیخا دوره چونی یوک دیمین زرین اپا التماس بوما سیر تلی پیچو خلال میمن بوما سا زلگی اپ چقیم مینه مایله خاله‌م گیچ کب یاستگم نب جلما بر یخ ریمس فقط تیز رو بولی خوب من خوب خواست چراغ دو چر میمان ها دیما کیش بیر یابد خاله من سینه بندم بدتر اخوان گی سالم کمال فقط میانی که بولده سین اخوالین کزدتش مینگه لسد بیرده خلی کورسه ارتشارن بزگه بر تکلیف کلده Men nima qilishim kerak, xo'jayin? Yutishing kerak. Nimani? 200 grammni. Nima sen meni aldadingmi? Nima, nimani aldading? Ey! Qayoqqa ke? Qo'y bor, nima qilyapsan? Qo'y bor qo'limni. Yor. Qayoqqa ketyapsan? Men shilta emasman. Men shilta dema do'stim. Sen shiltam deb qo'zi bilan samini minar bo'ldi. Men o'qishdan haydaldim. Shohidan qursa boshini ko'taraman yeribdi. Men hech narsa qilganim yo'q. Yo'qlar gapirma. Yek. Menga qara. Qara. Nima deysan? Oy, odam. Ey, xudoyim. Sultonchik odam urib yuboribdi. Tezda yo'lga chiqqunda vaziyatni to'g'rila. Telefonlash. Qayerda bo'lsa ham tezda yetib bor. Umr bir lahzalik yo'l buni sezmay qoldimda tushkunlikka tushmadim hali hayot oldinda Umr bir lahzalik yo'l buni sezmay qoldimda tushkunlikka tushmadim hali hayot oldinda Jon qaldinla yondirma yurak shaxtim sindirma Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma, yurak shaxtim sildirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda.